Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari va bizlarni kuzatib boruvchilar. Bugungi loyiha ishimiz bir oila uchun mo'ljallangan bir qavatli devorlari gazoblokdan ishlangan energiya samarador uy loyihasi. Binoyimizni old ko'rinishi mana shunaqa quyidagicha bo'ladi. Devorlari gazoblokdan ishlangan, serdechniklar, peremichkalar, seismik poyez hammasi ko'rinib turibdi. Tomlari profnastildan, poy devori betondan ishlangan. Demak, umumiy qisqacha tanishtirib o'tamiz. Old tarafdagi derazalari podakolniga past qilib ishlangan. Quyosh nuri ko'proq tushishi uchun binoni energiya samaradorligini oshirish uchun shunaqa maqsadda ishlangan. Orqa tarafdagi xonalarga, ya'ni yotoqxonalarga podakolniga balandroq, derazalari yana ham kichikroq qilib ishlangan. Binoyimizga ikkita kirish eshigi mavjud bo'lib, bizlar o'zbekchiligimizga bu juda to'g'ri keladi. Ko'pchilik mijozlarimiz shuni xohlaydi. O'zi umuman oldin ham aytib o'tganmiz, biza mijozlar bilan kelishib, loyihani qilib berib, o'zimiz reklamamiz uchun qo'yib ketamiz. Bu ish ham aynan mijozimiz uchun ishlangan. Endi plan bilan tanishib o'tamiz. Demak, planimiz mana binoyimizni tomini olgan holatda xonalar joylashuvi shunaqa joylashgan. Birinchi eshikdan kirganimizda bu yoqda ayvonimiz. Kimdir hol qilib ishlatishi mumkin. Divan kreslo qo'yib, kimdir sal mana bu yerda yog'och karkas bilan ko'tarib, pol qilib, o'zimizni o'zbekona ayvonga o'xshatib, ayvon qilib ishlatish ham mumkin bemalol. Masala yo'q bu bo'yicha. Bu mehmonxona, bu bo'lsa ikkinchi eshikdan kirganda oshxona. Bu yoqda misol gaz plitalar joylashsa, bu yoqda o'tirish va choy ichish uchun sharoit, kvadratura yetarli. Xo'p, bu yoqdan kirganda, bu yoqdan ham kirganda koridorga o'tiladi. Ikkita eshik orqali koridorga o'tish mumkin. Bu yoqda mana 3 ta xona bor, 3 ta yotoqxona, ikkitasi bolalar xonasi, bu kattalar yotoqxonasi. Kattalar yotoqxonasi uchun alohida sanuzel bor va umumiy sanuzelimiz bor koridor oxirida. Bu yotoqxonalarimizni va bolalar xonasini derazasi orqa tarafga qaratilgan. Demak, umumiy ko'rinishi shunaqa. Mana ekraningizda ko'rishingiz mumkin. Har bitta xonalari nomlari bilan ko'rsatilyapti. Yashash uchun juda qulay plan. Bir oilaga mo'ljallangan planirovka. Poydevorni ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Poydevorimiz xuddi shunaqa ekraningizda ko'rib turganingizdek joylashadi. Yerga kamida 70 sm chuqurlikda kiradi. O'zi umuman poydevori qancha kirishi nimaga bog'liq deyilgan savolga javob. Ko'pincha yer muzlash chuqurligi hisobga olingan holda hududni iqlimidan kelib chiqib loyihalanadi. Buni endi 60 sm, buniki 30 sm. Gazoblok uchun mo'ljallangan hammasi. Yuk ko'taruvchi devorlari ostida fundament devorlari joylashyapti. Keyin turpoq bilan to'ldirilib, trambovka qilib, shag'al yoki shemen solib, yana trambovka qilib, keyin stяжка quyib, ishlar shu tarzda davom etib ketaveradi. Endi bo'lsa plani bilan tanishib ham chiqishimiz mumkin. Binoyimiz umumiy uzunligi 16,40, yon tarafi 9,60 va oldiga erkak bo'lib bo'rtib chiqqan qismi 1,20 ni tashkil etadi. Eshik va derazalari nomlari va o'lchamlari eshik va derazalar yuzasi qismida keltirib o'tilgan. Endi texnik iqtisodiy ko'rsatkichlari bilan ham bir tanishib o'tamiz. Texnik iqtisodiy ko'rsatkichlar biz uchun
Bu binoni qurishimiz uchun 4 sotix yer maydoni bo'lsa kamida menimcha yaxshi bo'ladi. Shunda hovlilari bilan joylashadi. Chiroyli chiqadi. Qurilish osti maydoni 162,8 metr kvadratni tashkil etadi. Ya'ni 1,5 sotixdan sal ko'proq joyni egallaydi. Umumiy maydoni, ya'ni xonalar ichki kvadratlari yig'indisi 133,1 metr kvadratni tashkil etadi. Qurilish hajmi 796,4 metr kub. Ya'ni salakam 800 metr kub bino ekan. Xomashyo sarfida bu yoqda o'sha poydevor asos uchun 550 metr 10 diametrli armaturadan kerak ekan. Poydevor hajmi 42,2 metr kub. Poydevordagi sement miqdori deyilgani 11 tonnai 400 kilogramm. 1518 ta shu 20, 30, 60 santimetr o'lchamdagi gazoblok yoki penoblok yoki polistirol blokdan ishlatish mumkin. Profnastilimiz, ya'ni tomimiz 216,6 metr kvadratni tashkil etadi. Xonalari o'lchamlari va umumiy kvadratlari chizmamizda berilgan. Qurilish me'yor qoidalarida xonalarning normalari bor. Bu normadan tashqari kelgan yaxshilangan sharoit bor, yuqori darajadagi sharoit o'lchamlari mavjud. Bizda bu hammasi yuqori darajadagi o'lchamlarga to'g'ri kelaveradi hammasi. Hech bo'lmaganda yaxshilangan o'lchamga to'g'ri keladi. Bu norma, ya'ni me'yor degani eng minimum chegaralar beriladi bunda. Misol uchun oddiygina 2 kishili yotoqxonani me'yori norma bo'yicha 10 kvadratda tashkil etadi, 10 kvadrat. Bunda eni kamida 240 bo'lishi kerak, 240 dan kam bo'lib qolmasligi kerak degan talabi bor. Umumiy xonalarniki bo'lsa, misol uchun mehmonxona, umumiy xonalar normasi 12 kvadrat. Buni normasida eni 270 dan kam bo'lishi kerak emas degan talabi bor. Bizda o'lchamlar juda keng. Hammasi endi bu yoqda xonalari kvadrati, umumiy binoni egallaydigan kvadrati, buni xarajati binoda hosil bo'ladigan komfortga bog'liq bo'ladi hammasi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Kichkinaroq kvadratdagi shinamgina xonalar ma'qulmi yoki kattaroq kvadratdagi yuqori darajadagi qulaylikdagi xonalar ma'qulmi? Fikrlarni kommentariyada yozib qo'yinglar. Kommentariyga yozilgan hamma fikrlarni hisobga olib boramiz va shular asosida keyingi videolarimizda tayyorlab boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizlarni kuzatishda davom eting. Sog' bo'linglar.